Alo. Assalamu alaikum. Va alaikum assalam. Kim bu? Ensi xumam siz? Ha, mamma kim bu? Adashmasam siz buyurtmaga qo'shiq yozar ekansiz. Men ham o'z hayotim haqida qo'shiq yozdirmoqchi edim. Shuni iloji bormi? Iloji borki, lekin hayotingiz haqida ozgina SMS qilib yozib yuboring, uni o'qib chiqaman. Agar yo'qsa, albatta chiroyli qo'shiq qilib beraman. Xo'p, rahmat. Ha, aytgancha kechirasiz. Labay. Ismingiz kim sizni? Shahnoza. Eyam. MC Xumo. Qalbimiz. Shahnoza. Qalbimiz aylangan toshga ko'p sinovlar hali yosh bu boshga bir paytda sevgandi buyurmadi baxtadir ayamadi qaramadi ko'zidagi yoshga u ham hamma kabi sevgisini izladi bevafo sabab butun vujudi muzladi uni qalbida qolmadi asos sevgiga ishonch farzandidan o'zga yo'q unga quvonch yoshlikdan o'sdi u ota onasiz taqdiriga bitilgan mutish yolg'iz qilgan orzulari bari balki bo'ldi sarob ota onasini Yashaydi har on ishonib sirlarini aytgan do'sti ham qildi xiyonat bo'lmadi dardiga malham unga hammasidan qilgani alam nega otasiz o'smoqda bolam yig'lamad kim bu yoshlaring eslama Bir yostiqqa qo'yding bosh uni ravo ko'rgani bo'ldi alamli ko'z yosh muhabbatni yakuni ekan nafrat xiyonat nega yig'laysan qolmadimi senda bardosh ayoli va o'g'lidan kechib ketgan erkak oila tushunchasi bo'ldi unga ermak xudo urdimi yoki farzand tuvoli tutdi unga o'g'il bermaganidan darak ota onasi bo'lganda bo'larmidi o'zgacha yo'llariga intizor kutadi haligacha barchasiga yolg'iz kurashib charchadi yashashiga sabab gachi o'g'ilcha siz ham baxtli bo'lasiz yolg'iz ayollar ularda tuhmat to'larda buzuq xayollar farzand uchun yashayotgan ey ona izoh sizni yig'latmasin hech ham hayot yig'lamad kim bu yoshlaring eslamad